Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar hamda kuzatuvchilar. Mana yana bron qilingan quyonimiz ketdi Asakaga. Asakaga, xudo xohlasa. Asakaga Husniddin ukamizga, ya'ni bu ukamiz ham o'z YouTube'da kanallari bor, Kanko. Kanko, Hanka 301. Kanko 301 quyonchilik bilan shug'ullanadi ukamiz ham. Mana xudo xohlasa quyonchalarimiz ketyapti shu ukamizga. 3 para boshqon qilib berildi. Endi hozir hikonlar tugadi menda. Aha. Yaqinda tug'adi endi. Xudo xohlasa endi mana bu yerda karlik germelinchalarimiz bor. Bular chiqadi 5-6 kunda. Husniddin, baraka toping uka. Aka, olganga ham sotganga ham Yaxshi Alloh baraka kunlarga bersin. Boqing uka. Yaxshi kunlarga boqaylik. Mana xudo xohlasa taylarini ham tekshirdik. Inshaalloh hammasi yaxshi. Go'zal holatda inshaalloh barakasini bersin. Sizlardan iltimos qilamiz. Shu videomizga bittadan like bosib, kommentariyalarda yozib qo'yasizlar, поддержка qilib, ya'ni hammalaring sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi kunga boqing uka, ilohim. Rahmat aka.